Assalomu alaykum, Mohirqullar kanalining aziz muxlislari. Bugun sizlar bilan yana kanalimiz orqali uchrashib turganimdan bag'oyat xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar, xonadonlaringda tinchlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Kanalimizda sizlarni xush ko'rdik. Bugun sizlar bilan birgalikda ana bunday chaqaloqlarni o'rag'ichini to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Bu o'rag'ichimiz motivlardan, to'rtburchak motivlardan tashkil topgan. Har xil rangda. Mani nabiracham o'g'il bola, shuning uchun sal bosiqroq qilib to'qidim. Sizlar xohlagan ranglarda to'qishlaring mumkin. Hammasini pushtini o'zidan qilib to'qisalaring ham bo'ladi, oqni o'zidan qilib to'qisalaring ham bo'ladi. Juda ham oddiy to'qilishi, ammo chiroyli. Ana bu chetlarini bunday tugmachalar bilan bezatib qo'yganmiz. Ko'rinishi yoqqan bo'lsa sizlar ham birgalikda birgama birga men bilan to'qinglar. Ana bunday to'rtburchak motivlardan iborat bo'ladi. Buni hozir to'qilishini ko'rsataman. Bu motivlarni keyingi darsimizda motivlardan buni yastiqchasini ham to'qilishligini birgalikda ko'rib chiqamiz. Mana endi o'sha bolalar o'raydigan o'rag'ichimizni to'qilishini ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz ana bunday motivlarni, to'rtburchak motivlarni, to'qimalarni to'qib olamiz. Bundan o'zimizga kerakli qancha kerak bo'lsa, shuncha sonda to'qib olamiz. Menga uning uchun hamda ip kerak bo'ladi. Qaychi hamda kulchuk kerak bo'ladi. Bunaqa ipdan har xilini oldim. Bum-bumdan hamda siri oldim. Keyin hamda pushti oldim. Bu pushti boshqacha pushtimiz mana bundan kartopi, oqimiz ham kartopi, ana bunimiz bum bum. Shunday qilib ranglarini tanlab oldim. Endi hozir sizlar bilan birgalikda to'rtburchak motivimizni, to'qimamizni to'qilishini ko'rib chiqamiz. Uning uchun qo'limizga, kuruchogimizga ipimizni birlashtirib olamiz. Qo'limizga halqa qilib olib, ikkita, uchta havodan zanjir olib, nakit qilib, mana shu halqamizni ichiga uchta nakitli ustuncha to'qib olamiz. Birinchi to'qigan havodan olgan uchta zanjirimizni ham qo'shib sanaymiz. Mana uchta bo'ldi. Endi havodan bitta, ikkita zanjir ovalib, yana mana shu joyiga yana uchta nakitli ustuncha to'qib olamiz. Bitta, ikkita, mana uchta. Yana havodan ikkita zanjir olamiz. Nakit yana shu joyiga yana uchta. Bunaqangi uchta nakitli ustunchamizdan to'rtta to'qib olamiz. Hozir mana uchinchisini to'qidim. Yana havodan zanjir olib, bir, ikkita, yana shu joyiga yana bitta uchtalik nakitli ustunchamizni to'qiyman. Mana ikkita to'qidim. Nakit.
havadan ikkita zanjir olib, mana bu ipimizni uchini tortib olib, halqamizni kichraytirib olib, birinchi havadan olgan zanjirimizga buni birlashtirib olamiz. Birlashtirma zanjir bilan. Endi zanjirimizni u tomoniga o'tkazib olamiz. Mana bu arkamizga gacha birlashtiruvchi zanjir bilan to'qib, arkani ichiga o'tib olamiz. Mana arkani ichiga o'tib oldim. Endi havodan yana bitta, ikkita, uchta zanjir olamiz. Mana shu arkani ichiga uchta nakitlik ustuncha havodan olgan zanjirimiz bilan birgalikda. Mana uchta bo'ldi. Havodan yana ikkita zanjir, nakit, yana mana shu joyiga. Bitta. Ikkita. Uchta. Havodan ikkita zanjir. Nakit, endi ana bu uchtalik ustunchalarimizni orasidagi arkamizga ham xuddi birinchi arkaga to'qigandek uchta nakitlik ustuncha orasida ikkita zanjiri bilan to'qib olamiz. Mana uchta nakitlik ustuncha orasida zanjir, yana uchta mana shu joyiga nakitlik ustuncha. Uchta, yana ikkita havodan zanjir, nakit, bu joyga ham xuddi mana bunday uchtalik nakitlik ustuncha orasida zanjir bilan to'qib olamiz. Keyin mana bunisiga ham, mana bu arkaga ham to'qib olamiz, shu ikkalasiga ham to'qib olamiz. Mana bu ikkalasiga ham to'qib oldim. Endi havodan yana ikkita zanjir olib, buni birlashtirib olamiz. Birinchi havodan olingan zanjirimizga birlashtirib olamiz, birlashtiruvchi zanjir bilan. Yana buni o'rtaga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib o'tib olamiz. Mana o'rtaga o'tib oldik. Endi shu joydan yana to'qib ketamiz. Uchta havodan zanjir olib, yana mana shu joyiga uchta nakitli ustuncha to'qiyman. Nakit. Uchta bo'ldi. Havodan zanjir. Nakit. Yana shu joyiga. Yana uchta nakitli ustuncha. Bu burchagimiz faqat shunday bo'lib oxirigacha nakitlik, uchtalik jup nakitlik ustunchalar bilan to'qiladi. Orasida uchtadan bo'ladi nakit. Havodan ikkita zanjir olib oldim. Mana bu orasiga faqat uchta nakitlik ustuncha to'qiymiz. Bitta. Ikkita. Uchta. Faqat burchagiga jup to'qiymiz xolos. Mana bu burchagiga keldi yana. Nakitlik ustuncha, nakit, nakitlik ustuncha, yana nakit, yana nakitlik ustuncha. Havodan ikkita zanjir, yana shu joyga, yana uchta nakitlik ustuncha. Nakit. Havodan ikkita zanjir olib, yana o'rtasiga to'qiymiz. Faqat uchta nakitlik ustuncha to'qiymiz bu arkamizga. Ikkita. Uchta bo'ldi. Ikkita havodan zanjir olib, ana bu burchagimizga ham qo'sh uchtalik to'qiymiz. Bunisiga uchta to'qiymiz, bunisiga ham qo'sh uchtalik to'qib.
aylantiribga olamiz. Sizlar ham aylantirib olinglar. Mana to'qib kelib, ikkita holdan zanjir olib, buni ham birlashtirib olamiz. Birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Yana o'rtadagi arkamizga o'tib olamiz. Yana shu joyiga avvalgidek 3 tane nakitlik ustuncha 2 bo'ldi, mana 3 bo'ldi. Havodan 2 zanjir. Yana shu joyiga. Shundan nakitlik ustuncha. Havodan 2 zanjir. Endi mana bu yonidagiga ham, bunga ham 3 ta, bunga ham 3 ta. İkide köpeğin orası da üçteden toku olamız. Bitti. İkide üçte buldu. Havadan ikide zancır. Nakit. Yine şu çayımız ki. Yine üçte. Nakitli üstünce. Keyingi qatorimizda ise 3 ta shunaqangi alohida alohida to'qiydigan arkalarimiz bo'ladi. Bu qatorimizda mana 2 ta joyga to'qidik 3 talik alohidani. Keyingisida mana 3 ta bo'lyapti. Bitta, ikkita, 3 ta bo'lyapti. Bu o'rtasiga ham yana 3 talik jup nakitlarimizni to'qib olamiz. Bitta, ikkita, yana shu joyiga yana to'qidim. Mana 3 ta nakitlik ustuncha to'qib oldim. Havodan zanjir olib, yana alohida 3 talik nakitlarimizni to'qib ketamiz. Bu qatorimiz shunday to'qiladi. Orada 2 ta yolg'iz burchaklarida jup nakitlik ustunchalar. Sizlar ham aylantirib kelinglar. Mana aylantirib kevaldim. Buni havodan olingan 3 ta zanjirimizni ustiga birlashtirib olamiz. Yana arkamizni ichiga o'tib olamiz. Yana xuddi shu tarzda to'qib olamiz. Burchagiga 2 ta jup 3 talik nakitli ustuncha o'rtasida 3 ta ikkita havodan olingan zanjiri bilan ikkita havodan zanjir. Endi har bir katagimizga burchagiga borgungacha har bir katagimizga 3 tadan nakitlik ustuncha to'qib olamiz. İkide havadan zanjir. Şu tarzda bekkiyem 3 ta toku alamız. Bekkiyem toku alamız. Mana bu joyga 6 ta toku alamız. Orası da havadan olingan zanjir bilan. Aylantirib kelinglar bu qatorimizni ham. Mana oxiriga kelib oldim. Endi bunu birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib arkaga o'tib olib qaychi bilan qilib olamiz. Mana motivimiz bitdi. Mana shu holatda bo'ldi. Mana burchaga ikkitadan qo'sh nakitli ustunchalar o'rtalari to'qib bo'ldi. Shu tarzda to'qib olasizlar. Sizlar ham bundan hozir men aytaman qancha to'qish kerakligini. Ulardan 49 ta to'qib olganman. Har xil qilib mana to'qib bir-biriga ulab ham oldim. Ulashni ham hozir ko'rsataman. O'zimga yoqqan
holatda qo'yib oldim. Sizlar xohlagan joyga qo'yishlaring mumkin, balki pushtini bu tomonga, unisini bu tomonga, o'zlaring yaxshilab terib chiqib unga qarab qo'yaverasizlar. Mana oxirigacha tikib oldim. Faqat mana bu burchagi qoldi sizlarga ko'rsatishlik uchun. Mana hozir bu joyimizga mana bu ikkala tomoniga mana bu ko'kimizni qo'yib olamiz. Tikib olamiz. Mana bu o'rtasiga esa buni tikib olamiz. Hozir buni ipini ozgina uzun qirqibman. Avvalo mana burchagi mana shunday bo'ladi. Mana shu holatda. Hozir bunga buni ulab olaman. Igna bilan ulashni ma'qul ko'rdim. Ulaganda mana bu ichki tomonidan emas, bizga qarab turgan tomonidan olib ulayman. Ichida kim bu ipimiz ko'rinmaydi. Har bitta zanjirimizdan ilib olamiz. Holatda to'qib olaman ana bu joyigacha. Tikib olaman. Mana tikib oldim. Tikkan joyimiz mana bunday bo'ladi. Endi mana bu ko'kimizni ham bunga ulab olamiz. Har bitta zanjirimizdan bittadan olib bo'lamiz. Sizlar ham mana bu burchagigacha mana bu yerga tikib kelinglar. Mana bu tomonni ham tikib oldim. Endi mana bunday qo'yib turib buni mana bunday ustiga qo'yib turib mana biz pushtimizni bunga ulab olamiz. Buni ham har bitta zanjiridan olib bizga qarab turgan zanjiridan olamiz. İpimiz ichkarida ko'rinib qolmasligi uchun. Bu tomonini ham mana burchagigacha tikib kelinglar. Mana burchagigacha tikib kelib oldim. Endi yozib ko'ramiz. Mana bu tomonini, bu tomonini tikib oldik. Endi mana bu pushti bilan buni ulaymiz. Buni ham burchagini burchagiga to'g'rilab turib har bitta zanjirni bizga qarab turgan tomonidan tikib olamiz.
Bunu hem 3'ü geçe 2 bölme. Bunu hem 2 bölmek. Bu şu. Şimdi bana bu joy kaldı. Bana bu joyda bu tamamen kim bu tamamen ulasak. Bunlar. Sizler ulaştı en son yolu. Avvala bana şimdi koyu agallayın ki. Her bittesine bittadan bu tamamen ulavalaslar. Oxiri geçen. Bunu bu qatorda ham xuddi shuna ulavab turib, keyin bu bilan buni qo'shib turib uzun qilib ulavaraslar. Keyin bunu ham avvalo oralarini ulavab turib, keyin bunga qo'shaverasizlar. Mana bu tomoni maniki 7ta, 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta. Bu tomoni ham 7ta bo'ldi. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta. Shuning uchun 49ta bo'ldi. Sizlar iplaringni qalinligiga bog'liq, ingichkaligiga bog'liq, kulchuklaringni qalin, ingichkaligiga bog'liq. Maniki shu holatda hozir hisoblab ko'rganimda eni 72 chiqdi bir tomoni. Endi bu tomonni ham o'lchaymiz. Bu o'rtacha yurgak, ya'ni bala o'rag'ich bo'ladi. Bilet bo'ladi o'rtacha kattalikda. Bu tomoni 70 chiqdi. Bir tomoni 70 chiqdi, bir tomoni 72 chiqdi. Mana shu holda ulavaganimizdan keyin buni atrofini aylantirib to'qib olamiz. Atrofini xohlasak yarim ustunchalari bilan, xohlasak nakitsiz ustuncha, xohlasak nakitli ustunchalar bilan atrofini ikki qator yoki uch qator to'qib olamiz. Uni ham to'qilishini sizlarga ko'rsataman. Mana shu bala o'rog'ichni xohlaganim uchun shuni to'qidim. Agar sizlarga ham yoqqan bo'lsa xursandman. Sizlar xohlaganlaringcha balki oq qo'shmasliklaring ham mumkin. Qiz bola bo'lsa qizil qo'shinglar. Mani nevaracham o'g'il bola, shuning uchun men o'g'il bolaga munosib ranglarni tanlab to'qidim. Mana sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi darsimizda sizlar bilan birgalikda mana bu chetini to'qilishini ko'rib chiqamiz. Xayr, ko'rishguncha.